Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chorva ishbozlari, bu qashqozlar mana bugun 28-chi yanvar haftaning yakshanba dam olish kunlari. Hammangizga maroqli bo'lsin. Biz sizlarga Farg'ona viloyat Beshariq tumani Navkat qishlog'idan shu O'tkirbek ukamizni xonadoniga keldik. Hozir bizga bu qolarni tanishtiradi amakimiz. Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi amaka, tinchmisiz? Dehqonchilik, haqiqiy dehqonlardan mana necha yildan boqyapsiz? Bir yildanmi? Bir yil? Molni bolasimi yo og'asmi? Sigirni qo'l bola, sigirni bola. Ha, yemda turganini bir yil, a? Bir yil. O'zi yoshi qanaqa? Ikki kurak, ikki yashar. Kurakchi ikkita. O'tkirbek, bizga yordam berib turasizmi? Shunday. Kurakchilarni ko'rsatib qo'yik. Ammo. Hop. Ha. Og'zini shunday ko'rsatib yuboring. Kurakchilarni. Mana. İki kurak. Hakikaten bu kadar tabıda. Tabıda. Yemde yiyip dururken. Bir yıldan beri yemde dururken. Hakikaten. Şimdi ama herkimiz bir yılda yaptı. Videodan aldın. Etti. İki yıldan beri bakı yapıyoruz dedi. Bir yıldan beri saf. Ali yem gövütkeni bir yıldan beri yemde dururken. Metr bana. Metr dipte boyunu ölçüp koyun. Bu kadar. Ancha katta bu qor. Dehqon topgani faqat yaxshi kunlarga, to'ylarga, yuqurishga, imorat qilishga, aynaqa buqalarda olib boqadi. Barakasin bersin. To'g'ri qo'y, to'g'ri. Mana, akalar, oldan yog'idan o'lchayapmiz. Sal nariyog'i, ha, ana. Tekis qo'y, ayog'i bo'ldi. Quruq 45 dik. Ana bu qor. Uni kelishib olsak dastavkaga imkoniyat bormi amak? Ha. Dastavka mashinaga olib borib berish imkoniyati bormi yo'qmi? Ha, o'zlari olib ketaveradi. O'zlari olib ketaveradi. Mana kelishsa, mana mashina shopirni gaplashamiz, kelishib narxini kelishaveradi. Baba bergan shopirlar gaplashib, o'zlarida bo'lsa o'zlari olib ketaveradi. Amakimizda to'g'risi mashina yo'q, transport yo'q, to'g'rimi? Yo'q. Transport yo'q. Yo'q, bizda texnika. Mana haqiqiy dehqon. O'zimizni nima deydi, qishloqchasiga ketganda qishloqda sodda odamlari. Endi amaki buni narxini ayting. Chiroyli qilib ayting. Yaqin qilib ayting. Ha, yaqin qilib aytingchi. 28 million. 28 million. Mana 28 million narx aytilyapti. Buqani ha. Shetlar ana bo'yinlarini ko'rsatib qo'ying, yanvarda. Oldi gardanlarini ham buni ko'rsating. Buqa hozir Tur. Tur kishi, tur kishi olib chiqdik buni. Ana. Siz ham mol topib qo'yib qo'yinglar sonnaki. Ha. Tur kishi olib chiqdik. Buqa. Aha. Voy jonvarda. Endi buni klassini to'g'risi tortib ko'rilmagan. Ya tortib ko'rilganmi? Tortilgan yo'q. Tortib ko'rilmagan. Kim nechkilar ko'ryapti, ko'rib mana hisobni qo'yaverasiz. Mashinchakilar desam, hozir men yolg'onchi bo'lib qolmayman. 750 kilo ko'ryapman tirg'asi. Sizmi? Endi bag'i peshani. To'g'rimi? Tortib ko'rilmaganda siz ham taxmin qilib ko'ryapsiz. Bilmayman. Ha, taxmin qilib ko'rilyapti. Taxmin. Mana nech kilo chiqsa, mana kelib qosobagalarimiz bo'lsa yoki katta firmalarga zotga so'rasa, zotga ham tushadigan buqa. Alloh xolasa yaxshi buqa ekan mana. 28 million narx aytilyapti, bemalol savdolashib olaverasiz. Negativ fikringiz yozish shart emas, chunki sizda shunaqa buqa bo'lsa, nech pulga sotishingizni siz ham o'ylab hisobini qilavering ana. 2 yildan bir chakana puldi yeb olmagan bo'lsa kerak-a. Hozir necha kilo kunjaryapti? 1 tonna oldi. 1 tonna oldi, tugadi. 1 tonnani yeb tugatdimi? Mana 2 qop qoldi. Qo'y. 1 tonnani yeb bo'pti mana. 2 qop qoldi. 2 qopi endi 100 kilo chiqadimi yo chiqmaydi? Bo'ldi, gap yo'q. Undan oldin ham ancha. Ertalab kechqurun nechma? 2 har. 2 har. Qo'rqoradan endi. Kilasi o'lchab berilami yoki? Shunday, bir to'g'ora. Hali o'lchab o'lcham yo'qdek. Shunday katta to'g'ora hisob beriladi. O'g'ilcha beradi. Mana bu qani. Yaxshilab ko'rsatib qo'ying. Ularni ushlab ko'rsating mana. Bog'oman desa yiyapman. Ha? Zo'r, zo'r. Telefon raqamini aytib qo'ying, O'tkirjon. 94lik. Aha. 136 88 56.
Ayşe rakamga aloqa açıq bağlan orasız. Manzil Farg'ona viloyat Beshariq tumani Navkat qishlog'i lokatsiyasini kommentariya qismidagi havola orqali shuni bossangiz Telegramga o'tasiz, toppa to'g'ri adashmasdan kelaverasiz. Hamman chorvasiga topganing Allohim baraka bersin. Tahmin qoldirib qo'yinglar, nechiga chiqadi. Lekin katta narsa aytib qo'yay, videoda kichkina ko'rinadi. Mana metrda o'lchab, buqalar tekshirib yurgan haykallar bo'lsa, o'lchab mana berdik. Kichkina narsa emas. Ashta odam ko'rinmayapti, ko'ryapsiz. Zinani lesinsiyasidan ham hisoblab olishingiz mumkin. Mana. Uzoqdan ko'rsatayim mana fondan. Boshqa gap so'z yo'q. Aloqa chiqaramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Like da yami bosamiz degan umiddamiz. Hammaga omad.